Super Ligasida 11-tur o'yinlari start olyapti. Biz Qo'qon shahar Buxorodan reportajimizni boshlaymiz. Buxoro markaziy stadionida mezbonlar Jizzaxning Sog'diyona jamoasiga qarshi bahs olib boradi va kutib olamiz. Mezbonlar ko'k rangli libosda harakat qilishadi. Sog'diyona jamoasining libosi oppoq. Jamoa sardorlari Jasur Hasanov, Obid Jo'raboyev hakam bilan kichik qur'on o'tkazib oldi. 5 nafar ham bo'lishi mumkin. Ibrohimov, Begimqulov qanotlarda, Jo'raboyev va Otaxonov markaziy himoyachilar. Tayan zonasida Dil markaziy hujumchi. Sog'diyonada Andreyev va Salimov qanot himoyachilari, Kalakovich, Isich markaziy himoyachilar. Olinchi imkoniyat bor. Aleksandr chap qanotdan oldinga intilmoqda Stanislavovichdan mana bunday pas. Sog'diyonada Shohmedov, Salimov topga yetib bordi, ko'tardi, ikkinchi qavatda kurash. Zarba yo'llanyapti. Lekin undan yubormoqda. Ubaydullayevdan jarima maydoniga pas. Xavfli edi, darvoza bun mushti bilan to'pni urayapti. Hozir xato, qimmatga tushishi mumkin, uzoqdan yo'llangan zarba. Chap qanotga Ubaydullayev, Jamoliddindan pas, ikkinchi qavatda kurash, zarba, Kasyan to'pni darvozaga yo'llayapti, o'yindan tashqari holat sabab vaziyatni o'zi ko'rib chiqmoqda. Xo'p, mana bu holatda. Hasiljon Big uning yaxshi o'yini Paxtakorga 3 ochko keltirdi. Hozir esa Javohir Qahramonov topni yuqoridan jarima maydoniga uzatdi, darvozabon. Yo'q, mana bunday davom etish va Alisher Salimov keyin pas berishni maqsad qilgan, o'tmadi, muvaffaqiyatsiz chiqdi. Iminov o'ng qanotga topni qoldirayapti, Begimqulov yetib bordi, qaytarmoqda. Ubaydullayevning zarbasi juda noaniq. Top oyoqqa tushmadi. Salimov, Alisher, Javohir bilan o'ynadi, Qahramonovdan mana bunday pas va Iskandar Shoyqulov. Buni ham aytib o'tishimiz lozim. Iskandar Shoyqulov, qarang, topni chap oyoqqa o'tkazganida, shoshmaganida qanday zo'r imkoniyat bo'lishi mumkin edi. Zaymovich ham tayyor. Standart yuqoridan top yetkazib berilmoqda. Zarba ko'rmadik. Faol pressing bor. Raqibni xato qilishga majbur qilishmoqchi. Yaxshi pas, harakat, Jo'rayev birga bir vaziyatga chiqadi, bu pas bermoqda Aleksandr Kasyan, yakun kerak, zarba. Noaniq ketdi to'p. Shunday imkoniyatni ko'kka savuryapti Aleksandr Kasyan. Qarang, Jo'rayevning raqibni ortda qoldirishiga o'yindan tashqari holat yo'q. Chiziqni his qilib Jo'rayev pas berdi. Deyarli 11 metrdan yo'llangan zarba. Aleksandr Kasyan, legioner hujumchi, o'ng oyoqda yaqin burchakka to'pni yo'llagan edi. Ochova darvozasiga Sadir Netana ga qarshi bahsda. Dilshuk Jo'rayevga sariq. Hozir qadrli do'stlar, mana takroriy lavha namoyish etilmoqda. VAR ham ishga tushishi mumkin. VAR jarayonni ko'rib chiqishi mumkin. Mana bu tashlan 9 markaziy hujumchi Zenan Zaymovich. Va hozir Begimqulov to'pni oldinga yetkazib berdi. Stanislavovich qabul qildi. Begimqulov yaxshi imkoniyat. Bu zarba edi, darvozabon bir amallab to'pni qaytardi. Dadiyu Iminov, Begimqulov, Aleksandr aylanib oldi va mana bunday zarba. Noaniq ketmoqda.
Mana endi standart burchak topa. Iminov odatdagidek top yonida. Paslatib top yutkazildi va zarba ko'ryapmiz. Jamoliddin Ubaydullayev. Abbos Otaxonov hujumda. Abbos Otaxonovdan zarba. Iminov davom etadi. Ajoyib harakatlar Iminovdan va pas Kasyan tepa olmadi. Ubaydullayev yana bir zarba. Iminov, Kasyan tezlik etmadi Aleksandrga. Andreev jamoasini qutqarib qolgan ekan topni uzoqlashtirib. Keyin esa Jamoliddin Ubaydullayevdan mana bunday chap oyoqlikning o'yinida biroz ishonchsizlik ham bor edi. Jarima zarbasi Jonli Deordan top o'tmadi. Stanislav yana yuqoridan va zarba gol urib ketmoqda. Sovdiyona gol o'tkazib yubormoqda. Qahramonov golni nishonlamadi. Buxoro jamoasiga hurmatni saqladi. Stanislavovich. Begimqulov yaxshi imkoniyat. Zarba. Juda noaniq zarba. Topa. Iminov topni yetkazdi. Adashmasam Buxoro futbolchisidan top chiqib ketmoqda. Darvozabon jarohat olgan Milan Mitrovich. Ko'raylikchi. Endi qadarli do'stlar, tushunayapsiz bu vaqt cho'z. Raqib ham faollik ishlatmoqda. Rozimboy Ahmedov. Ahmedov bosimni davom ettirdi. 80-chi daqiqasi. Sog'diyona hujumda Xislat Xalilov to'p bilan va mana bunday zarba. Daqiqalarda Sog'diyona jamoasi hisobdagi ustunlikni saqlab qola olsa, ochkolarini 14 taga yetkazib, bu borada Olimpik bilan tenglashib oladi. Iminov ta'qib ostida xatoga yo'l qo'ydi. Zarba! 2-0! Zenon Zaymovich! Bugun e'tibor qarating. Iminov xatoga yo'l qo'ydi. Jizzaxliklarning bosimi mana shu golga olib kelyapti. Iminov Xislat Xalilovning ta'qib ostida xatoga yo'l qo'ydi. Keyin esa Zaymovich gol urdi. Parashut. Topni shunchaki darvozabonning ustidan ichkariga o'tkazib qo'ymoqda. Birozdan keyin so'nggi daqiqa boshlanadi. Asosiy vaqtning so'nggi daqiqasi. Buxoroning hujumi. Imkoniyat bor. Ahmedov. Tarik Isich topni qaytarmoqda.